Assalomu alaykum hurmatli hamkasblar, aziz ekspertlar. Xalqaro press klub yana efirda. Bilasiz, Xalqaro press klub tashkil etilgandan beri ta'lim mavzusi doimiy e'tibor markazidagi mavzulardan biri hisoblanadi. Assalomu alaykum, bugungi onlayn uchrashuvimizning ishtirokchilari. Bugungi sessiyamiz mavzusi bu O'zbekiston-Finlandiya ta'lim tizimi, ilg'or tajribalar sinergiyasi, innovatsion yondashuv va ta'lim istiqbollari. Ta'lim bu kelajak mevasi. Agar 5-10 yil oldin kompyuter o'yinlari markazlari yoshlar bilan to'lib ketgan bo'lsa, hozirgi vaqtda tendensiya mutlaqo boshqacha bo'ldi. Ya'ni hozir kutubxona, o'quv markazlari, xullas barcha ta'lim muassasalari yoshlar bilan gavjum. Bu nima degani? Agar inson bilimli, ilmli bo'lmasa, hayotdan orqada qolib ketishi, jamiyatda o'z o'rnini topa olmasligi va shaxs sifatida shakllana olmasligi yosh avlod to'liq anglab yetdi degan. Barchamizga ma'lum, Finlandiya ta'lim tizimi nafaqat Yevropada, balki jahon miqyosida eng sifatli va mukammal deb tan olingan. Buning asosiy sababi avvalo o'quvchi va talabalarga hayot davomida kerak bo'ladigan amaliy ko'nikmalarni shakllantirishga qaratilgan ta'lim standartlari va o'quv dasturlarining joriy etilganligi. Talabalar hamma uchun barobar ekanligi hamda pedagoglar tayyorlashning a'lo darajadagi tizimi mavjudligidan. Finlandiya ta'lim tizimi negizi har qanday o'quvchi yuqori natijaga erishishi mumkin, har qanday maktab u yerga bu qayerda joylashishdan qat'iy nazar sifatli ta'lim berish kerak degan tamoyilga asoslanadi. Asosiy e'tibor ta'lim jarayonida iqtidorli o'quvchilarga emas, balki o'zlashtirishda orqada qolayotgan o'quvchilarga qaratiladi. Chunki finlarning qarashlariga ko'ra, a'lochi iqtidorli o'quvchi hayotda o'z o'rnini topishi qiyin emas, ammo o'zlashtirishi qiyin o'quvchilarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash eng asosiy masala sifatida qaraladi. Shu bilan birga Finlandiya 5-chi marotaba Birlashgan Millatlar tashkilotining ta'rifiga ko'ra eng baxtlilar mamlakati deb topilib kelinmoqda. Albatta, buning sabablari yetarlicha. Masalan, mazkur mamlakatda inson kapitaliga katta e'tibor qaratilib, ta'lim sohasi eng ustuvor yo'nalishdan biridir. Demak, biz bugun Finlandiya ta'lim tizimining O'zbekistonga tatbiq etilishi xususida gaplashamiz va bugungi onlayn uchrashuvimizning ishtirokchilari bu Finlandiyaning O'zbekistondagi faxriy konsuli Alisher Jo'rayev, EdTech, ya'ni ta'lim va texnologiyalar tizimi asoschisi, finlandiyalik o'qituvchi Pasi Savola, Romanovskiy nomidagi matematika instituti direktori o'rinbosari Olimjon Botirov, ta'lim inspektsiyasi boshlig'i o'rinbosari Odil Qo'ysinov, Prezident ta'lim muassasalari agentligi direktori o'rinbosari Alisher Ubbiyev hamda Qo'qon universiteti rektori Sherzod Egamberdiyevich Mustafaqulovlar ishtirok etishmoqda. Alisher Rahmatullayevich, assalomu alaykum. Yana bir bor dastlabki savolimizni sizga bermoqchiman. Mana siz Finlandiyaning O'zbekistondagi faxriy konsuli hisoblanasiz. Ochig'i Finlandiya va O'zbekistonning ta'lim tarmog'idagi hamkorligi oxirgi 2 yilda yorqin namoyon bo'lmoqda. Dastavval bizga mana shu 2 yil davomida ushbu sohada qilingan ishlar haqida gapirib bersangiz, o'zi umuman Finlandiya ta'lim tajribasidagi O'zbekistonda joriy qilish ishlari qachon boshlangan? Davlatimiz rahbari o'z nutqlarida O'zbekiston Respublikasi ta'lim tizimini reforma qilishda Finlandiya tajribasidan yaqindan foydalanish bo'yicha bergan ko'rsatmalaridan keyin juda ham tezlashib ketdi. Bu yerda endi biz qilingan ishlarni bir nechta yo'nalishga bo'lsak bo'ladi. Bu yerda albatta ish o'sha asosan respublika ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi ko'magida qilib boshlandi. Bu birinchi navbatda o'sha pandemiya sharoiti bo'lgani uchun Finlandiya professor o'qituvchilari, mutaxassislar bilan birgalikda onlayn trening seminarlar o'tkazishdan boshlandi. 2020 yil dekabrda O'zbekistonning Navoiy viloyati hamda Finlandiyaning Lappeenranta munitsipaliteti o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri hamkorlik kelishuvi imzolandi va 2021 yil mart oyidan boshlab O'zbekistonga Finlandiyadan fin tili o'qituvchisi yetib keldi va Zarafshonning birinchi sonli maktabida fin tili o'qitish boshlandi. Buni natijasida mana o'sha amaliy natijamiz shu bo'ldi. 2021 yil sentyabr oyida Zarafshonlik, ya'ni Navoiylik 8-ta 9-chi sinf bitirgan o'quvchilar Finlandiyaga jo'nab ketib, grant asosida fin litseylarida ta'lim olishni boshlashdi. Mana hozirda ular birinchi o'quv yilini tugatishdi Finlandiya litseylarida. Xo'p, bundan tashqari yana bir yo'nalish o'sha davlat rahbari ta'kidlaganlaridek o'sha Finlandiyada aniq fanlarga bo'lgan katta e'tiborni o'rganib, o'sha matematika, fizika va ximiya fanlari yo'nalishida
erişilgan yutuqlarni O'zbekistonga olib kelish bo'ldi. Bu yerda mana ta'lim inspeksiyasi ko'magida Romanovskiy nomidagi matematika instituti komandasi, bundan tashqari Qo'qon universiteti bilan hamkorlikda Finlandiyada hozir, nafaqat Finlandiyada, dunyoda yetakchi bo'lib kelayotgan innovativ matematika platforma Skill Grower O'zbekistonga jalb qilindi. Bir yil davomida O'zbek matematika mutaxassislari tomonidan bu O'zbek tiliga tarjima qilinib, bizni maktab programmamizga adaptatsiya qilindi va birinchi bo'lib Qo'qon universiteti tarafidan Qo'qon shahrida, Farg'ona viloyatida maktablarda implementatsiya qilib boshlandi. Bundan tashqari oliy ta'lim yo'nalishida ham ancha ishlar boshlandi. Mana Qo'qon universitetidan talabalar shu yilning yanvar oyida 1 yillik exchange dasturini boshlashdi Koreya amaliy fanlar universitetida. Bundan tashqari Samarqandda Samarqand Davlat universiteti qoshida O'zbekiston Finlandiya pedagogika instituti tashkil qilindi. Toshkent stomatologiya institutida qo'shma magistratura dasturi tashkil qilindi va hokazolar. Demak, sanaydigan bo'lsak, o'sha ta'lim tizimini barcha tarmoqlari bo'yicha ishlar amalga oshirilib bormoqda, juda intensiv tarzda. Mana xabaringiz bor, siz bilan ham suhbatlashdik. Mana shu hafta davomida Finlandiyaning Helsinki universiteti hamda Jyväskylä universitetidan kelgan ikkita eng kuchli pedagogika bo'yicha mutaxassis Navoiy shahrida 50 ta maktab o'qituvchilari uchun 5 kunlik intensiv pedagogika metodologiyasi bo'yicha trening ham o'tkazdilar. Alisher aka, aytingchi, kelgusida O'zbekiston yana qanday qo'shma loyihalar ustida ish olib borishni o'ziga maqsad qilib qo'ygan? Finlandiyaning Koreya amaliy fanlar universiteti, undan tashqari bir qator boshqa o'sha universitetlar Finlandiyada faoliyat yuritayotgan. Bundan tashqari Finlandiyaning yetakchi innovatsion kompaniyalari Nokia korporatsiyasi, ular bilan birgalikda O'zbekistonda hozir yangi fin universitetini ochish bo'yicha ishlamoqdamiz. Yangi universitet xalqaro Nordik universiteti deb nomlanadi, xudo xolasa. Va bu universitetni maqsadi o'sha Finlandiya, nafaqat Finlandiya, balki o'sha barcha Skandinaviya davlatlarida, shimol davlatlardagi oliy ta'limdagi eng zo'r tajribani olib kelib, bu yerda o'sha ta'lim xabini yaratish. Ya'ni bu yerda universitet, maktab va bog'chani o'z ichiga oladigan ta'lim klasterini yaratish. Va bu ta'lim klasteri xuddi o'sha Finlandiyada faoliyat yuritadigan amaliy fanlar universitetlari metodi bo'yicha ishlaydi. Ya'ni universitet rivojlanish va innovatsiya markazi bo'ladi. Universitet atrofida har xil startaplar, sinergiyalar, hamkorliklar yaratiladi va o'sha universitet bitiruvchilari o'zi to'g'ridan-to'g'ri mana shu yangi yaratilgan kompaniyalarda ish faoliyatini boshlaydi. Bundan tashqari universitetning maqsadi xuddi o'sha Finlandiyada oliy ta'lim universitetlari qanday qilib yangi o'sha kompaniyalar yaratayotgan bo'lsa, qanday qilib o'sha bitiruvchilarni diplomini olmasdan turib 3 ta 4 ta kompaniyada tayyor ish bilan ta'minlash borasidagi yutuqlarni olib kelish va buning uchun mana hozir yuqorida aytib o'tganimdek, biz birinchi ishni mana Nokia korporatsiyasi bilan boshladik. Ular bizni har tomonlama qo'llab-quvvatlab hozir rasmiy partnyorimiz bo'lmoqda bu universitetga. Bundan tashqari hozir o'nlab fin kompaniyalari bilan muzokaralar olib boryapmiz. Ular ham universitetni rasmiy qo'llab-quvvatlashib, kelajakda universitet talabalarini stajirovkalarga, universitetni tugatgandan keyin esa ishga qabul qilish bo'yicha bizga yordam berishlari hozir ko'zda tutilyapti. Shuni aytib o'tish kerakki, universitet o'sha hozir respublikamizga eng zarur bo'lgan yo'nalishlarda talabalarni qabul qilishni boshlashni rejalashtirmoqchi. Bu birinchidan pedagogika yo'nalishi, bu o'sha xalqaro biznes, xalqaro turizm, sanoatni boshqarish va albatta informatsion texnologiyalar sohasi. Fin oliy ta'lim tizimi bo'yicha talabalarni tayyorlash bo'lgani uchun bu yerda albatta o'sha amaliy tajriba juda zarur. Albatta, masalan, talabalarimiz bu yerda birinchi va ikkinchi kurslar O'zbekistonda o'qiydi. Bu yerda o'sha ham o'zbek yetakchi o'sha professor o'qituvchilar dars beradi, hamda onlayn tarzda fin o'qituvchilari, professorlar dars berib boradi 1-2 kursda. 3-4 kursdan esa o'sha talabalarni xohlagan qismi Finlandiyada
3-4 kursni davom etib, o'sha o'zi tanlagan yo'nalish bo'yicha bizni o'sha hamkor universitetlarda bitirgandan keyin birdaniga o'sha 2 universitetni diplomiga ega bo'lishadi. Bu demak, o'sha 2 diplom ularga avtomatik tarzda ham O'zbekiston mehnat bozorida, ham Finlandiya va Yevropa ittifoqi mehnat bozorida bemalol mos keladigan ishni topishga imkon beradi. Navbatdagi savolni Skill Grow Fin kompaniyasi asoschisi, finlandiyalik o'qituvchi Pasi Savolga bermoqchiman. Janob Savola, bilishimizcha Skill Grow bu Finlandiyaning matematika fani bo'yicha o'qituvchilar tomonidan yaratilgan bir innovatsion dastur desak ham bo'ladi. O'zi shu Skill Grow dasturi haqida bizga to'liqroq batafsil ma'lumot bersangiz, ya'ni bu dastur nima uchun yaratilgan, uni g'oyasi qayerdan chiqqan va yaratish jarayoni qanday kechgan va platformani yaratish davomida qanday muammo va qiyinchiliklarga uchragansiz? So basically I'm a math teacher myself. Men o'zim matematika fani o'qituvchisiman. Dars jarayonida o'quvchilarim qanday qiyinchiliklarga duch kelganlarini ko'rdim. Guruhimda talabalarim ko'p. O'qituvchi bo'lsam-da ularga kerakli bo'lgan matematik misollarni bera olmaganligimni anglab yetganman. Chunki mening guruhimdagi talabalarning barchasi iste'dodli. Shuning uchun ham talabalarning darajasiga moslab va ular yecha oladigan misollar jamlangan tizimni yaratmoqchi bo'lganman. Bu orqali ularga motivatsiya berishni niyat qilganman. Skill Grower dasturi ustida ish olib borishni boshlaganimda dunyoda bunday boshqa platforma yo'qligini bilib juda xursand bo'lganman. Bugungi kunda bu platforma matematikani o'rganish uchun to'liq raqamlashgan va bundan mobil qurilma orqali uzoq muddat davomida foydalaniladigan mahsulot desam ham bo'ladi. Platformadan foydalandingizmi? Demak, boshqa narsadan foydalanishga hojat yo'q. Lekin albatta, ham talabalar, ham professor o'qituvchilar ushbu tizimdan birdek foydalanishlari uchun biroz vaqt kerak bo'ladi. Yanada qiziqarli va o'ziga xos jihati shundaki, bu yerda yoshlar interaktiv tarzda dasturlardan foydalanishlari mumkin. Shubhasiz, platforma foydalanuvchilari uchun hamma narsa o'ta sodda va oddiy tarzda berilishi kerak. Shunda qiyin masalalar ham ularga osondek tuyuladi. Finlandiya misolida aytadigan bo'lsam, o'qituvchilar juda ham band bo'lishadi va shu sabab talabalarga ko'p vaqt ajrata olishmaydi. Shunday vaziyatda bu platforma juda qo'l keladi. Oradan 3 hafta vaqt o'tgandan so'ng tahlil qilib ko'rdik va natijalar anchagina yaxshilanganini ko'rib, ochig'i xursand bo'ldik. E'tiborli jihati, bu tizim ishga tushganiga hali ko'p vaqt bo'lmagan bo'lsa-da, o'zining foydasini ko'rsata oldi. Our platform with its AI will try to make sure that the learning results are always very top-notch and optimal. Janob Savol, aytingchi, ushbu dasturni O'zbekistonga tatbiq etish jarayoni qanday kechdi? Va kelgusida umuman shu dasturni yanada kengroq O'zbekistonga jalb qilib, bundan qandaydir bir foyda ko'rish hamiyatingiz bormi? Yes. Men ishonch bilan ayta olamanki, bu platformani O'zbekistonda joriy etish jarayonlari juda qizg'in, samarali va oson kechdi. O'zbekistondagi hamkorlarimiz bilan bu borada katta ishlarni qildik. Bu esa biz uchun katta sharaf va g'urur bag'ishladi. O'zbekiston yoshlari bu platformani tez o'zlashtirib, 5 millionga yaqin misollarni tizim orqali yechganlarini ko'rib, juda ham hayratlandim. Bundan ko'rinadiki, dastur mamlakatingizda ham o'z samarasini beryapti. Shubhasiz, biz bundan faxrlanamiz. Bu yerda asosan Telegram foydalanuvchilari ko'pligi bois, ro'yxatdan o'tishni aynan shu messenjerda joriy etdik. So we want to make it as seamless and as easy as possible. Aytingchi, Skill Grow platformasini istiqbolini qanday ko'ryapsiz? Kelgusida matematika fanidan tashqari kimyomi, fizika, biologiya fanlarini ham joriy qilib, platformani kengaytirish rejangizda bormi? Hozirgi raqamlashib borayotgan ayni jarayonda bu kabi foydali dasturlarning soni kundan kunga ortib bormoqda. Men kabi ushbu dasturlar ustida ish olib borayotgan odamlar ham ko'payib borayotganiga shubham yo'q. Men matematikani sevganligim uchun bemalol ayta olamanki, agar siz matematikani bilsangiz, hayotingizdagi muhim ishlarni va boshqa sohalarni yaxshi tushunib olishingizga yordam beradi. Chunki axborot texnologiyalarida, ayniqsa dasturlash tizimida bu fanning ahamiyati juda katta. Fanning ahamiyatini bir so'z bilan aytadigan bo'lsam, kelajakdagi orzularingizga tezroq va bir necha qadam yaqinlasha olasiz. Xullas, matematika bilishda gap katta. Biz bu harakatlarimiz bilan cheklanib qolmoqchi emasmiz. Qo'shimcha tarzda boshqa fanlar, ya'ni fizika, kimyo, biologiya kabi turli fanlarni ham kiritmoqchimiz. Zamonga xos bo'lgan ushbu dasturni rivojlantirish uchun ustimizda ko'proq ishlashimiz kerak va bu bizdan uzoq muddatni talab etadi. Aytmoqchimanki, qilayotgan ishlar
ishlarimizni davom ettirib, nafaqat O'zbekiston va Finlandiyada, balki dunyoning turli nuqtalarida bu kabi foydali dasturlarni tatbiq etishni oldimizga reja qilganmiz va bu ishlarimiz amalga oshishiga ishonaman. To look at like the whole of Central Asia for example, once we get properly established over here in Uzbekistan. G'olibjon Isroilovich, keyingi savolim sizga bo'ladi. Mana platforma ham o'z ishini boshladi. Endi umuman dastlabki natijalar hozir qanday? Hozirgi paytda qancha o'quvchilarimiz ushbu platformadan foydalanib kelishmoqda va nechta matematik misollarni yechgan? Mana xorijiy hamkorimiz ta'kidlab o'tgandek, bu platformani biz matematika faniga tatbiq qilishimizning asosiy sabablarini sanab o'tmoqchi edim boshida. Mana 20-yildan boshlab prezidentimiz ustuvor fan yo'nalishlarini belgilab berdilar, jumladan o'sha 2020-yilda matematika fani ham ustuvor fan yo'nalishi etib belgilangandan so'ng biz demak matematika fanini o'qitish bo'yicha xorijiy davlatlarning o'qitish metodikasini o'rganishni boshladik. Umuman olganda bizda ham matematika fani bu darajada qoloq deb ayta olmayman, lekin metodikamiz eskirgan edi, buni tan olishimiz kerak. Mana shu metodikamizni yangilash va matematika fanini uzviyligini barcha bo'g'inlarda uzviyligini ta'minlash maqsadida biz bir qator davlatlarning dasturlarini o'rganib chiqish jarayonida shu Finlandiya davlatida ning dasturlarga to'xtalishga qaror qildik va o'sha dasturlarni Finlandiyadagi o'quv dasturlariga moslashtirdik. 1.5 yilcha oldin boshladik bu jarayonni tarjima qilishni. Hozirgi kunda mana shu platformadan foydalanayotgan o'quvchilarimiz soni 53 mingdan ortiqni tashkil etadi va bular demak 5 milliondan ortiq misollarni demak o'sha bajarib, mana shu bajarishlar jarayonida demak bu hozir platformani baholash tizimi bo'yicha ham aytib o'taman, o'zining ko'rsatkichlariga ega bo'lishdi. Platformani boshqa platformalardan farqini aytadigan bo'lsak, bu yerda sun'iy intellektga asoslangan baholash mezoni asosida yaratilgan, ya'ni bu qanday tushunish mumkin? Bu yerda aytaylik biror bir mavzu bo'yicha belgilangan savollarni o'quvchi bajarayotganda nafaqat uning to'g'ri javobiga qaraladi. Bu yerda qancha vaqt sarflanganligiga, shuningdek javoblarning qaysini belgilaganligiga. Bu yerda demak bitta to'g'ri javob bo'lsa ham, lekin qolgan javoblar ham qayerlardadir xato qilinish evaziga kelib chiqqan javoblar hisoblanadi. Ya'ni dasturni o'zi agar o'quvchi savolni xato ishlagan taqdirda ham o'sha xatosini dasturni o'zi bilgan holda shunga mos ravishda yangi savollar ketma-ketligini demak tasodifiy jarayonlar bilan avtomatlashtirgan holda o'quvchiga taqdim etib boradi. Vaholanki yana bir narsani aytib o'tish mumkinki, o'tkazib yuborish tugmasini qayta-qayta bosaversa o'quvchi o'sha mavzudan tashqariga chiqib keta olmaydi. Ya'ni o'quvchi shu mavzuni to'liq o'zlashtirguncha o'sha mavzuni ichidagi demak savollarni bajarishga to'g'ri keladi va shuningdek yana bir afzalligi demak har bir misollarda demak o'quvchi uchun qiyinchilik tug'diradigan bo'lsa ko'rsatmalar berilgan. Bundan tashqari metodika nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, murakkab demak osonlikdan murakkablik sari yo'naltirilgan dastur asosida bu platforma tashkil qilingan. Ya'ni masalan aytaylik biror sinfda hozirgi kunda mana o'quvchi ixtiyori biror sinfga kirsangiz, o'quvchilarning matematik bilim saviyasi bir xil emas, har xil. Demak bu har xillikda umuman olganda aniq fanlarda o'quvchilarga individual yondashuv ko'proq talab qilinadi. Ya'ni bir umumiy yondashuv bilan o'zlashtirishni yaxshilash qiyin bo'ladi. Shu ma'noda o'quvchilar bilan individual yondashish uchun demak mana shu platformaning afzalligi qanday? Demak bu platformada uzluksiz ta'lim tizimidagi barcha sinflarning mavzulashtirilgan bazasi mavjud. O'qituvchi masalan 5-sinfga dars berayotgan bo'lsa, agar o'quvchilari orasidan 5-sinf mavzusi qiyinlik qiladigan o'quvchilar bo'lsa, ularga demak quyi sinfdagi mavzularni shakllantirib bitta guruhni bir nechta bilim saviyasiga ko'ra guruhlarga ajratgan holda ularga alohida-alohida topshiriq berish imkoniyati mavjud. O'qituvchi agar o'quvchilarini astoydil bilim darajasini baholab dars jarayonini tashkil etadigan bo'lsa, o'qituvchining 70% vaqti demak o'quvchilarni baholashga ketib qolar ekanda, shu mana shu vaqtni demak
tejash maqsadida o'qituvchi boshqa o'zining ustida ishlash yoki boshqa o'quvchilar bilan individual ishlashga harakat qilish maqsadida bu platforma juda ham o'quvchi o'qituvchiga astoydil yordamchi ko'makchi vazifasini o'taydi. Finlandiyada o'qituvchilar tomonidan ota-onalarga savol beriladi. Mana shu tajriba jarayonida ko'rdikki, farzandingiz bilan qancha vaqt sarflayapsiz ta'lim olish uchun degan savol berilar ekan. Buni mana shu platformada ota-onalar bo'g'ini ham bor, ya'ni ota-onalar ham farzandlarini qay vaqt kirib qancha misol ishlayotganligi yoki qaysi qanday natijalarga erishayotganligini ko'rishi mumkin bo'ladi. Mana biz hozir statistik ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, 53 ming o'quvchidan o'quvchi bo'ladigan bo'lsa, hozirgi kunda 3000 nafar ota-ona bu platformadan foydalanyapti. Ya'ni bu taxminan 6% ni tashkil qiladi. Bu albatta past ko'rsatkichimiz aslida. Ya'ni bu degani 100 nafar o'quvchining 6 nafarini ota-onasi, demak, qiziqayapti farzandini mana shu matematika fani bilan fanidan bilimiga degan xulosaga kelishimiz mumkin. Albatta bu ko'rsatkichni ham yaxshilashimiz kerak. Nafaqat matematika fani sohasida, boshqa fanlar sohasida ham, demak, umuman olganda ota-onalarimizni ham mana shu farzandlarini bilim olishiga vaqt ajratishlari kerak bo'ladi va mana shuni platformada biz, demak, shu natijani ko'rdikki, ya'ni 53 ming nafar o'quvchidan o'quvchilarning 3000 nafarini ota-onasi, demak, foydalanyapti degan xulosaga kelindi. Baholashda, demak, o'quvchini bilim saviyasiga mos bo'lmagan uyga vazifalar yoki nazorat ishlarini o'tkazish bu o'quvchilarning fanga bo'lgan, nafaqat matematika, ixtiyoriy fanga bo'lgan qiziqishini so'ndiradi va vaholanki uyga vazifa bersangiz, agar, demak, o'qituvchi biladi o'sha savolga o'quvchini saviyasi yetmasligini, lekin majbur bitta darslik bor, masalan 10-chi misolda uyga vazifa beradi. 10-chi misolda u 30 ta o'quvchidan aytaylik 20 tasi zo'r bo'lsa ishlash mumkin. 10 tasi, demak, ishlamaydi. Demak, o'zi uyga vazifa bajarmagandan keyin o'quvchida bo'sh vaqt paydo bo'ladi. Demak, bo'sh vaqt paydo bo'lgandan keyin boshqa sohalarga o'tib ketadi-da, salbiy oqibatlarga olib keluvchi boshqa yo'nalishlarga ketib qoladi. Shuning uchun bu yerda o'quvchilarni yaxshi qabul qilayotganligi, yuqorida aytib o'tganimdek, platformani baholash jarayonining zo'rligi desak ham bo'ladi yoki ustunligi desak ham bo'ladi. O'quvchining qilgan xatosiga qarab unga osonlashtirilgan savollar tanlovini beradi. Demak, o'quvchi shu ma'noda zerikmaydiki, osondan murakkab sari yo'naladi. G'olibjon aka, yana bir savol, Finlandiyaning matematika yo'nalishi bo'yicha qanday bir boshqa yutuqlarini O'zbekistonda o'zimizda qo'llashimiz mumkin? Qiziq narsani aytib o'tmoqchiman. Demak, bu matematika fanini o'rganish jarayonida buning boshqa fanlar bilan uzviy bog'liqligini, masalan, yoki o'quvchilarning tanqidiy fikrlashga yo'naltirilganligiga asoslangan savollar tarjima qilishda ko'rdik, kuzatdik. Ya'ni masalan, geografik jarayonlar. Mana oddiy misol, bizda darsliklarimizda afsuski mana aytiladi, A shahardan B shaharga borish uchun mana shuncha kilometr yoki shuncha vaqt sarflandi. U yerdagi misollar aniq bir shahar berilyapti. Bu shahardan bu shaharga borish uchun qancha vaqt sarflanadi yoki qanday tezlikda. Bundan tashqari geografiya bilan, geografik eng yuqori, masalan, hudud jihatdan, masalan, eng katta shahar, eng katta, eng baland tog' yoki tog' cho'qqisi, umuman olganda mana shu boshqa fanlar bilan uzviy variativ bog'liqligini ko'rish mumkin. Matematika fanini o'qish jarayonida o'sha savollar shu boshqa fanlar bilan uzviy bog'langanligi kuzatishimiz mumkin. Odilali Murotovich, SkillGraph platformasi milliy ta'lim muassasalarida joriy qilingandan keyin ta'lim sifatida biror bir o'zgarish sezildimi o'zi? Ta'lim sifati va samaradorligini ta'minlashda ta'limning mazmuni, ta'limni o'qitish metodikasi va ta'lim berayotgan o'qituvchining salohiyati juda ham muhim omillardan biri hisoblanadi. Matematika fanida ham biz mana hozir ta'lim inspeksiyasi, maktabgacha ta'lim, xalq ta'limi va oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi ekspertlar bilan birgalikda tayyorlangan uzluksiz ta'lim milliy o'quv dasturlari ta'limni mazmunidagi uzviylik ta'minlashga bir asosiy me'yor hujjat sifatida aytadigan bo'lsak, endi aynan o'qitish metodikasi haqida gapiradigan bo'lsak, matematika fanidan demak, resurslarni raqamlashtirish juda ham muhim omil. Aynan mana shu raqamlashtirishda Skill Grower platformasi matematika fanini o'zlashtirishda juda ham bir yaxshi vosita sifatida qarash foydalanayotganligini aytib o'tishimiz kerak bo'ladi. O'quvchi qachon yaxshi samarali bilimga ega bo'ladi? Qachonki u
olayotgan bilimini juda ham keyingi hayotda kerak ekanligini anglab yetsa va mana shu bilim olayotgan jarayon qiziqarli bo'lsa, qiziqish bo'lsa unda. Demak, anglab yetish uchun boya sanab o'tganimdek ta'limi mazmuni, ya'ni bugungi o'rganayotgan mavzusi avvalgi mavzular bilan bog'liq ekanligi va mana shu o'rganayotgan mavzusini hayot yo'lida kerak ekanligini anglab yetishi birinchi omil bo'lsa, ikkinchisi mana shu platformada Skill Grow platformasida o'quvchini bevosita qiziqishini uyg'otadigan o'sha har xil animatsiyalardan yoki o'sha har xil va qiziqarli bo'lgan shakllardan foydalanilganligi juda ham katta yutuq bo'lyaptiki, o'quvchilar mana shu Skill Grow platformasidan matematika fanini o'rganishda unumli foydalanayotganini guvoh bo'lamiz. Albatta, aynan mana shu platformadan foydalanib o'qigan o'quvchilarimizning bilimi mana shu matematik savodxonligini oshayotganligiga guvoh bo'lyapmiz. Jumladan mana shu xalqaro olimpiada tashkil etish maqsadida tayyorgarlik bosqichlari olib borilishida biz bir jarayonni dastlabki jarayonni tashkil etilganda ham juda ham ko'p aynan mana shu platformadan foydalangan o'quvchilarning qiziqishi oshganligini guvohi bo'ldik. Va mana shu uchinchisi dars berayotgan o'quvchining salohiyat haqida gapiradigan bo'lsak, bunda ham biz Finlyandiya tajribasini o'rganyapmiz. Jumladan o'sha Finlyandiyadagi ta'lim muassasalarida, maktablarda faqat magistrlar dars berishini biz kuzatdik va mana shu o'qituvchilarning o'sha Finlyandiyada juda ham salohiyat yuqori ekanligini ko'ryapmiz. Demak, biz aynan o'qituvchilarni tayyorlash tizimida, ularning malakasini oshirish, qayta tayyorlash tizimida ham mana shu tajribalarni ommalashtirish mumkin degan xulosaga kelyapmiz. Va mana shu Finlyandiya bilan bo'layotgan hamkorlik istiqbollarini biz kelajakda ta'lim sifatini oshirishda bir juda ham katta bir natijalar kutadigan omil dasturlama sifatida qarayapmiz. Rahmat. Bilishimizcha, kuni kecha Koreya universiteti rektori bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuv davomida nimalarga kelishib oldingiz va qanday qo'shma loyihalar ustida ish olib borishmoqda? Marhamat. Demak, Koreya amaliy fanlar universiteti rektori Peter Rayo janoblari bilan uchrashganimizda aynan biz juda ham bir yaxshi tajribani o'zlashtirishga harakat qildikki, Finlyandiyada ta'lim muassasalari asosan natijasi o'sha o'zi hududda joylashgan hududning ishlab chiqarishini rivojlantirishiga qaratilgan kadrlar tayyorlashga e'tibor berilish haqida fikrlarini bildirdi. Bu albatta amaliy fan universiteti sifatida juda ham to'g'ri tanlov bo'ladiki, yetuk mutaxassis tayyorlash bevosita ishlab chiqarishni rivojlantirishga qaratilganligi bu ham universitet uchun ham o'sha hududni taraqqiyoti uchun xizmat qiladigan bir jarayon sifatida qarash mumkin. Xuddi shu tarzda mana biz kecha o'sha janob rektor bilan gaplashganimizda O'zbekistonda ham xuddi shu tarzda amaliy fanlar universitetlarini o'sha ustuvor yo'nalishlarini belgilashda ularning tajribasidan foydalanish, qolaversa O'zbekistonda bir tayanch Finlyandiya tajribasini ommalashtirishga tayanch oliy ta'lim muassasasi sifatida xalqaro Nordik universitetini tashkil etish bo'yicha fikrlarimizni almashdik. Men o'ylaymanki, aynan mana shu universitet tashkil etilishi kelajakda O'zbekistonda fin tajribasini ommalashtirish qolaversa bir tayanch nuqta sifatida nafaqat oliy ta'limda, maktabgacha, xalq ta'limi, oliy ta'lim, oliy ta'limdan keyingi malaka oshirish tizimida bir tajriba almashadigan platforma, jonli bir platforma shaklida tashkil etilishiga biz umid bildiramiz. Odilar Munotovich, rahmat. Navbatdagi savolimiz Prezident ta'lim muassasalari agentligi direktori o'rinbosari Alisher Tayirovichga bo'ladi. Alisher Tayirovich, bilamiz, prezident maktablari umumiy o'rta ta'lim maktablaridan ko'ra, deylik, ancha innovatsion va bunday maktablarda ko'proq amaliyotga e'tibor qaratiladi. Umuman, prezident maktablarida Finlyandiya ta'lim tizimining biror bir jihati joriy qilinganmi va balki Finlyandiya maktablari bilan hamkorlik yo'lga qo'yilganda, mana shu haqda gapirib bersangiz. Xabaringiz bor, prezident ta'lim muassasalari agentligi huzuridagi prezident maktablari 2019-yildan buyon tashkil etilgan Cambridge Assessment International Education tashkiloti bilan hamkorlikda dasturlar ishlab chiqilgan va ushbu tashkilotning akkreditatsiyasidan o'tilgan 2019-yilda tashkil etilgan 4 ta prezident maktabi Nukus, Toshkent, Namangan va Xiva shahridagi prezident maktablari akkreditatsiyadan o'tilgan va bular Cambridge'ning o'sha xalqaro IGCSE, AS level va A level imtihonlarini topshirishga qaratilgan barcha dasturlar shunga aloqador. Bundan tashqari 2021-yilda tashkil etilgan qolgan 10 ta prezident maktablari bular ham birin-ketin
ushbu tashkilotning akkreditatsiya talablariga javob bergan holda birinchidan akkreditatsiyadan o'tmoqda va bular ham xalqaro maktab miqyosini olmoqda. Bunda men aniq ayta olmayman, Finlandiya ta'lim tizimini qaysidir jihatdan o'z ichiga oladimi bu yo'qmi? Biz to'liq hozir STEM fanlari deymiz, bu o'sha matematika, fizika, ximiya, biologiya, science va kompyuter texnologiya fanlari, bular o'sha Cambridge dasturidan to'liq amalga oshiriladi. Bu Cambridge dasturlari ham xalqaro tajribalardan kelib o'z ichiga qamtib olgan, buni 200 ga yaqin davlat tan oladi ushbu Cambridge ta'lim dasturini va o'sha Cambridge akkreditatsiyadan o'tgan maktablardan o'sha AS, A level imtihon diplomlarini o'sha 200 ga yaqin davlat oliy ta'lim muassasalari tan oladi. Bu yerda esa prezidentimizning yaqinda qabul qilingan 160-sonli prezident farmoni, prezident ta'limi agentligi tizimidagi ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ini kengaytirish to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Bunda xalq ta'limi tizimidagi 193 ta ixtisoslashtirilgan maktablar prezident ta'limi agentligi huzuriga o'tkazilib berildi va ushbu oldimizdagi o'quv yildan boshlab ushbu maktablar ta'lim biz tizimimizdan faoliyat olib boriladi. Bunga bir qator tajribaga ega o'qituvchilar saralab olinib, ularga treninglar o'tkazilib, ularni o'sha har xil xalqaro tajribalarni o'rganib qolganda tashkil etilgan aprobatsiya jarayonida turgan dasturlar tatbiq etiladi ushbu maktablarga, yangi tashkil etiladigan maktablarga va ushbu maktablarga 5-sinfdan boshlab 11-sinfgacha barcha talabalar saralash imtihonlari asosida o'qishga qabul qilinishi rejalashtirilgan. Sherstaki, o'z aytingchi, Finlandiyaning qaysi oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan? Agar yo'lga qo'yilmagan bo'lsa, Finlandiyaning qaysi ta'lim muassasalari bilan hamkorlik o'rnatish rejangizda bor? Biz endi bundan keyingi rivojlanishimizda albatta xalqarolashuvni belgilaganmiz. Chunki mana darslarda o'sha akademik faoliyat bo'ladigan bo'lsa, undan keyingisi ilmiy tadqiqotlarning rivojlanishi va 3-chi bosqichda esa bizning o'sha kompleks ish rejamizda bu narsa ham turibdi, ya'ni universitetni xalqarolashuvni amalga oshirish. Bu nafaqat Koreya amaliy fanlar universiteti bilan, balki Turkiya universiteti bilan, Satakunta universitetlari bilan ham, demak, o'sha memorandumlarni, ya'ni anglashuv memorandumlarini imzolaganmiz. Lekin bizni asosiy hamkor sifatida bugun jo'natgan talabalarimiz Koreya amaliy fanlar universitetida xalqaro iqtisodiyot bo'yicha, sanoat menejmenti bo'yicha va eng asosiysi bugun O'zbekistonni rivojlanishini ta'minlaydigan driver o'sha kasblardan biri bo'lmoq, o'sha ICT bo'yicha bilimlarini oshirishga jo'natganmiz. Mana shundan ilhomlanib, buyur biz Koreya amaliy fanlardagi o'quv dasturlarini ko'rib, o'zimizda Qo'qon universitetida kompyuter injiniering yangi ta'lim yo'nalishini tashkil qilganmiz. Ana bu yildan birinchi kursga, demak, kompyuter injiniering bo'yicha hozir o'zbek yigit-qizlari tahsil olishyapti. Mana bularni kelajakda biz yuborish hozir rejalarini amalga oshiryapmiz. Faqat talabalar almashinuvi va undan tashqari esa professor o'qituvchilar almashinuvi ham turibdi. Nima uchun? Chunki biz hamma talabani jo'natishga imkoniyati yo'q. Biz trenerlarni tayyorlab, undan keyin trenerlar trening o'tkazib, mana o'zimizda bu narsani multiplikativ o'sha samarasini oshirishni maqsad qilib qo'yganmiz. Keyingi bosqichda esa bu ilmiy tadqiqotlarni hamkorlikda amalga oshirish, ya'ni xalqaro grantlarda ishtirok etish. Va umumiy olganda bizni professor o'qituvchilar bilan, Koreya amaliy fanlar universitet professor o'qituvchilari bilan o'sha yuqori nufuzli jurnallarda, xususan Scopus, Report Science jurnallarida o'sha ilmiy tadqiqotlarni natijasi sifatida maqolalarni chop etish borasida ham hamkorlikni o'rnatishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Bir iltimos qilmoqchi edim, G'olibjon Botirovga 2 minut vaqt ajratib, mana shu platformani hammamizga bir ko'rsatsalar, chunki mana hozirgi muloqotda juda hammamiz qiziqish bilan tingladik buni qanday ishlashini, lekin o'ylayman, bu agar yaqqol namoyon etilsa o'sha ekranda butun mana shu tomoshabinlarga ham tushunarli bo'lardi. Demak, platformani share screen qildim. Mana demak, platforma bizning umumiy ko'rinishi, mana
biror bir browser orqali kiriladi va skillgrower.com yozganimizdan so'ng mana shu ko'rinishda hosil bo'ladi. Undan so'ng mana demak sinovni boshlash yoki mana o'ng tomonidan demak kirish tugmasini bosganimizdan so'ng demak Telegram kanali orqali ro'yxatdan o'tish kerak bo'ladi va mana ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng Telegramda ruxsat bergandan so'ng mana shu oyna hosil bo'ladi va bu oyna orqali kiriladi. Demak, u yerda talaba, o'qituvchi yoki ota-ona 3ta, demak, yuqorida aytib o'tilgandek 3ta pozitsiyadan birini tanlab ro'yxatdan o'tish mumkin. Demak, bu yerda mana o'qituvchi oynasi ko'rsatilgan. O'qituvchi oynasida demak, mana chap tomonda aytib o'tilgandek guruhlar bor. Demak, bir nechta guruhlarni hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Bitta sinfning ichida ham bilim saviyasiga ko'ra bir nechta guruhlarni hosil qilish mumkin bo'ladi. Undan tashqari mana uy vazifalari berilgan. Uy vazifalarini shakllantirish mumkin. Demak, o'sha guruhlarga ajratganimizdan so'ng o'sha hattoki bitta sinfda o'zida bir nechta guruhlarga ajratilgandan keyin uyga vazifalarini bilim saviyasiga ko'ra uy vazifalarini shakllantirish mumkin bo'ladi. Va o'z navbatda o'quvchilarning bu uyga vazifalarni bajarganlik holati o'qituvchining elektron pochtasiga kelib tushadi. Demak, o'quvchining oynasi, demak, mana shu ko'rinib turgandek barcha sinflarni o'z ichiga qamrab olgan oyna hosil bo'ladi. Mana shu o'quvchining oynasida, demak, bilim saviyasiga ko'ra, sinfiga ko'ra barcha misollarni ishlab ko'rish mumkin bo'ladi. Demak, ba'zi bir misollardan namunalar keltirish mumkin, ko'rib o'tishingiz mumkin. Demak, mana masalan, o'sha yuqorida ham aytib o'tildi. Bu platformadagi geometrik shakllarning, demak, ko'rinishlari, demak, o'sha bu GeoGebra degan dastur orqali chizilgan va o'quvchida demak tasavvurni hosil qilish uchun juda ham yaxshi yaxshi ta'sir qiladi. Demak, mana aytib o'tilgandek bu yerda nazariy bilimlarni olish mumkin, maslahat, demak, ko'rsatmalarni olish mumkin. Qanday qilib agar bola qiynaladigan bo'lsa va o'z navbatida mana yuqorida ko'rinib turibdi, to'g'ri javoblarni belgilanishiga qarab ballar to'plab borish mumkin va savollar saviyasi mana bu yerda ko'rsatilgan qanaqa saviyadagi savollar. Agar xato ishlanadigan bo'lsa, demak, bu yerdagi ballar kamayib boraveradi va dasturning o'zi qay darajada xato ishlayotganligini belgilab hisoblab, unga keyingi savollarni shunga mos ravishda shakllantirib boradi. Ya'ni bu test savollaridagi javoblar, demak, bittasi to'g'ri bo'lgan bilan boshqalari ham qandaydir xatolar hisobiga hosil bo'ladigan javoblar etib belgilangan. Va xuddi shunday agar bu savolni o'tkazib yuborish ham bor, demak, o'tkazib yubormoqchi bo'lsangiz, boshqa savolga, keyingi savolga o'tishingiz mumkin bo'ladi. Demak, so'zimni oxirida yana bir narsani qayd etib o'tmoqchi edim. Mana so'nggi yillarda matematika fanidan, demak, majburiy fan bloki shakllantirilgan bo'lib, demak, barcha ta'lim yo'nalishiga o'qishga topshirmoqchi bo'lgan abituriyentlar, demak, majburiy fan blok sifatida, demak, 15ta, demak, matematika savollarini ishlab topshirish kerak bo'ladi. Abituriyentlar deydigan bo'lsak, yoki yuqori sinf bitiruvchi sinf o'quvchilari o'qishga tayyorlanish jarayonida mana shu platformani o'zlashtirishi, demak, o'sha o'quvchilarni majburiy blok fanlaridagi matematika fanidan yuqori ball to'plashlariga zamin bo'ladi degan fikrdaman. Hozir mana shu platforma faqat veb versiyadami yoki mobil ilovasi ham bormi? Bu, demak, mobil ilovasi yo'q, lekin mobil ilovaga moslashtirilgan, ya'ni telefonda ochadigan bo'lsangiz, mana shu to'liq ekran shunga mos, telefonga, gadjetga moslashadi. Endi mobil ilovani o'zi yo'qligiga sabab bu yerda savollar bazasi kattaligi va mana shu mana geometrik shakllarning borligi bu o'sha hajm jihatidan yuqori bo'lib ketganligi uchun, demak, mobil anoga moslashtirilgan dastur. Umid qilaman, kelajakda mana shu Finlyandiya bilan bo'layotgan hamkorlik haqida yana
boshqa uchrashuvlar ham qilamiz, chunki hozirda mana nafaqat ta'lim sohasida balki boshqa sohalarda ham Finlandiya bilan biz hamkorlikni kengaytirish yo'nalishida ishlayapmiz. Chunki aminmanki, biz mana shunaqa Yevropada ham eng yetakchi bo'lgan va rivojlanishiga faqatgina ta'lim orqali erishgan davlat bilan hamkorlik qilsa, kelajakda biz ham ular bilan birga o'sha imkoniyatimizdan foydalangan holda juda ham rivojlanishimiz yuqori nuqtalarga olib chiqa olamiz. Hurmatli ekspertlar, hurmatli spikerlar, barchangizga bugungi mana shu qizg'in muloqot uchun xalqaro press klub jamoasi nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Va qadimgi Yunon faylasufi Suqrot shunday deydi: har bir bola quyosh, uning qanchalar yorqin nur sochishi esa pedagogga bog'liq. Biz farzandlarimizni oqil va bilimdon bo'lishlarini, mahalla kuyi, qarindosh urug'lar orasida yuzimizni doim yorug' qilishlarini, ular tufayli qaddimiz hamisha tik bo'lishini istaymiz. Bu istak bizni bolalarimizga zamonning eng ilg'or texnologiyalari asosida ta'lim va tarbiya berishga undaydi. Shu orqali ularning oftobdek nur sochib porlashlari uchun harakat qilamiz. Zero ko'rsatuvimiz avvalda aytib o'tganimizdek, kelajak o'qiganniki, yuksak intellekt sohibiniki. Yuksak intellekt egalari esa kechagi ta'lim standartlari asosida tarbiyalab bo'lmaydi. Shu bois zamonaviy ta'lim tizimini jahonning yetakchi texnologiyalariga tayanib qurmoqchimiz. Bugun biz muhokama qilgan Skill Graph platformasi ana shularning biri. Va buni siz ham yaxshi angladingiz. Shu bilan bugungi efirni yakunlaymiz. Xayr, sog' salomat bo'ling. Hurmatli ishtirokchilar, bugun biz uchun vaqtingizni ajratib, bizning barcha savollarimizga to'liq va batafsil javob berganingiz uchun sizlarga rahmat aytamiz. Shu bilan bugungi uchrashuvimizga yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling.